Hammaga подарка. Да, studio. Men qo'lida сразу tushsam, demak sizni o'xshamagan. Ko'rsatsak, sizni ko'rsatib tursangiz. Tabriklamang endi. Sarvar oldi kino подарка larni. Rahmat uka. Ishlaringga omad. Oilangni baxtini, bizning baxtimizga sog' omon bo'lib yuring. Sog'. O'zing bo'lsang dim boshqacha bo'lar edi. Молодец, gap yo'q. Zo'r. Sanamjon. Sanamjon? Ha, Sanamjonami? Sanamjon ana u. Sarvarbek eng qanday? Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganimda xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganimda xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Oh, ura! Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Mehnat qilib biz tolmagan, allanib tinim bilmagan, eshiklardan kam qilmagan, ko'zimning nuri onamdir. Rahmat hammangizga. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Ko'zimning nuri onamdir. Assalomu alaykum. Sizlar tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Ana shu sumka tabriklar. Bizlar shu Koreyadan yedi. Bir dona ko'ydirga bolasi menga shanda yuribdi. Shuni nomidan tabriklayman sizni. Onajon, keyin qolgan bolalaringiz nomidan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Shep bilan deng qarag'aysiz, gang. Birgalikda. Va shu yerda shu Koreyada yurgan og'am aytdi-da, onamni, otamni xursand etib kelsang bo'ldi bo'lgandi. Shu farzand bo'lib bir otama bir do'ng yeyizadi deb farzandlaringiz aytdi. Turibman ko'ksim kirib, g'urur tog' qoyasida yuribman. Agar o'g'li bo'lsa, enamdan dadam yuzasiz. Ravon umr yo'llari, gulzor o'ngu so'llari, ko'kka yetar qo'llari, dadam soyasida. Dushmaniga xor bo'lmadim, do'stlariga zor bo'lmadim, yaşadım hech so'nmadim, dadam soyasida. Ey dushmaniga xor bo'lmadim, do'stlariga zor bo'lmadim, yaşadım hech so'nmadim, dadam soyasida, dadam soyasida, dadam soyasida. Yuribman davron surib, dadam soyasida, dadam soyasida, dadam soyasida. Yuribman davron surib, dadam soyasida. Allah'ım senin gülleri. Shu o'g'lim sog' salomat yurgaylim, sog' salomat bag'rima qaytargaysizlar Allohim. O'zingizga omonat topshirib qo'yibman bolalarimni. Sog' salomat bag'rima qaytaring Allohim, ming shukr. Sevinç, kuvonch yoshlar. Ayni shu yerda men telefonga yozib qo'ydim. Qizim bitta. Uch qiz bor ekan. Kichkina qizlar. Berasan unda. Berasan unda. Biri unda dedi. Bu sana. Bu sana. Rahmat ayt. Yanımdayım. Bu sana. Ana endi bir 6. klassda men 7. klass. Evet. Ha sen podarka qo'limda ekan sana. Olmazsan ana. Shu lug'at kitob shularni o'qib, xudo xohlasa, shu Sarvar bekaga aytaverasan. Rahmat. Nodirbek. Avvalan boshlab shu kunlar yetirgan Allohga ming qatla shukr. Siz ota-onangiz ham ming rahmat. Shu ming ajoyib bir man sizni badamda anladingizmi? Ha, va. Ashraringiz haqini. Ha, Bu mani xudom bo'ladi. Ay, sog' bo'l. Hali bu podarkalar oxiri emas-ku. Главный podarkam qoldi bir dona. Tamam. Meni qo'ymadim. Ha. Mina. Buni olasizda shu Urganchga borib, eng qimmat choyxonada atomik kiyim ovqatlanasiz, yaxshimi? Inan. Ay, sog' bo'l. Yo'q, bolangiz bunda. Siz menikiman-da. Yo'q. Bolam sababli sizga. Avang, avang, ana. Endi omonatingiz. Ana endi shu onamga bir tilagingizni aytib bersangiz, onamni oxirida gap qilaman o'zim chiroyli qilib. Aytinglar. Hop, ayting, hey, buzir-buzir qo'ying yo'qsa, aytinglar. Internetdan chiqdimi? Internetdan Jamila aka, Senemcan doğulgan gün ekan 100 yaşlara girsin şu aklını, gelinlerini, ballarını, hemmemizi baktığımıza, ailesini baktığına sağ olsun, ömürleri uzak olsun. Şimdi yaşlardan yüzünü görüşünü tilab qalaman. Ilahi, ilahi. Şu İsmail Kudan bilen baxtlı olun, amma ömürlerinizi ahırına deyip yaxşı yaşab işlerinizi tilab qalaman. İlahi. Ayting. Kana evvela başlab yurtda elimiz tinch bo'lg'ay. Shu ketgan bechora bolalarimiz sog' omon kiysa karamina barakat berib, alayqina harakat berib, to'lib toshib, shu anda yurgaylar sog' omon. Yana navdimiz shu Ismoil bilan Sanamjona 120 yosh dilaymiz. Xudoyim bu yil shu an maydonda safarda yurgan bo'lsalar, kelasi yil bag'rinda to'lib, bundan ham sarayatib, hazm bazm etib o'tirmak buyurg'ay. Allohimdan shuni dilaymiz. Shu yurt elimiz tinch bo'lg'ay, shu yurtni qatorida shu maydondagi bolalarimiz ham sog' bo'lib, Sarvara salom, kap kap, kamaz kamaz salom. Ilahi. Ova, bolalarimiz baxtına sog' bo'lg'aysan, qizlaring ham sog' yurgay. Bir o'g'il kutamiz sendan, kelasi yil shu gelib bag'rimizga gelib bir farzandni kutib olg'aymiz, o'g'il farzandni hammasini beryay, uchisini. Shu boshqa nav dilimiz, shu dilaklar. Endi ko'p hozir qayachonda kamin turibdiymiz. Bu xudoda rizvonning Bu mani xudom. qaysi biri? Bu mi, qaysimi? Bu men o'zimni. Siz o'zingiz. Ana ondan xudom kichkina. U kichkina. Ha, bu bular qizab qo'yibdi shunday. Ava, bular qiz berib qo'yibdi. Siz qizab qo'yibdi bular. Berib Sizdan qo'yibdi. olib qo'yibdi qiz. Yo'q, berib qo'yibdi. Galillari buni, galillari. Qiz yo'q. Bularda qiz Ha, yo'q. demak bulardan siz qizab qo'ysiz. Qo'yib, qizab qo'ymadi, yolg'iz turmaymi? Shuni. Qiz berib qo'yibmiz deb. Qizab qo'ymasa o'tirsa bo'ladi. Endi mehmon yo'q qizlarni bo'sh qo'yib oladi o'tirib. Ey salomat bo'laysan. Keyindan yanada bu tajribada yana uzoqlar. Hayajon, ondan hayajonlanasizlar. Hali o'yin kunga yetamiz, bazm etamiz, hozir chiroyli qilamiz. Ne, ogohlantirmoqchilar ama kiyinma. Rahmat. Sağ olun. Ko'p yaşlara girgaysizlar. Sizlar ham birga. Baxt tilayman. Ismoil bilan rahmat. Yashab Yaxshiroq o'tirgan internetda tutamiz. sog' yurgaysizlar, Xudoyim Allohning baxtini. Qani bir o'zim bor isyan. Xudoy Bir de demak bu İsmail atammi ukasi o'xshaydi, ukasimi? İsmail bilan teng yashab, teng qarib, Ag'asi. galillarni rahmatlarini ko'rgaysizlar. Mahmud tabriklaymiz. Rahmat. Baxtli bola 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 nasib etdi. Bu suv eslatishni yaxshi ko'radi-da. Vallahi üçsə bir-birinə bətər sürprizçi olar. O'risdan yerdan syurpriz etib keladi. Baxtımıza sağ olasınız. Ha selamat. Qaynanangizmi? Qaynanangizmi? Ana yana yaxshi ko'rmaydi bulasini, ko'rdingizmi ana? Ana ishingni vaqti bilinadi, to'g'ri ana, ha? Baxtıma sağ olgaysın. Birgalikda sizlar ham sog' yurgaysizlar. Men qizim shu yaxshi Ha. Yurgashliga. Bu kichkina kelinmi bu? Faqir bu. Sürpriz, ha? Nigara gəlin iş qılıb. He? Aqtiqim bina shuyna ullar. Молодец. Eşiran maqtıqay? Ava Ey, молодец. Bizler gezek bir yerde salonlara gireyim kaçalım. Ha, boshqa odam yo'qmi chapa? Biroz indamabdi sen. Syurprizchi bu qarab. Mayda Navruz yuzuna ko'rinam bu dema. Qarasam Navruz. Ovda berin qoldi. Xudoga tabriklaymiz, yana. Sen ham to'ylaringda shunday Nodir og'ang bilan birgalikda to'y etib o'tiraymiz. Uylantirmaz ekan. Nikolay Voliyevmi bu? Ne tıkaydı burada?